bir yigitni o'zini hayotidagi bo'lgan bir voqeani gapiribdi. Men qattiq ta'sirlandim shu yigitni gapidan. Zamonamizda bo'lib turgan ish ekan. Yigit hikoya qilyaptiki, otam bilan kelishmay qoldik dedi. Qarang. Sal menam ovozimni ko'tarib gapirishga chabor vordim dedi. Baqirishga to'g'ri keldi otamni oldida dedi. G'azabimga chidamaganimdan uyimga kirib, xonamga kirib, qo'limdagi sumkani stol ustiga otib yordim dedi. Keyin ertalab ishga ketdim u qilgan qilib qo'ygan ishimni nimaligini tushunib yetib, nihoyatda qattiq xafa bo'lib pushaymon bo'ldim dedi. Shu arzimas dunyo bir narsani orqasidan otamni ranchitib qo'ydim-a. Deb otamga telefonimda SMS yozdim yumshatish uchun. Oldin SMS yozib, otamni sal yumshatib olay deb shu otasini mehribonchiligini, g'amxo'rligini, yoshligimdan meni katta qilganini boshqalarga yozib, shu gunohkor o'g'lingizni kechiring degan ma'noda shunga ishoralar qilib yozib, hatto oxirida yozdimki dedilar, ota men bir narsani bilmas ekanman. Shuni bilib olishimga siz menga yordam bersangiz, ijozat bersangiz, insonni oyog'ini usti yumshoq bo'ladimikin, osti yumshoq bo'ladimikin, shuni tilim bilan tilimni oyog'ingizni ustiga ostiga tekkizib ko'rib bilib olsam, ya'ni oyog'ingizni o'pishimga ruxsat bering degan ma'noda endi bu. Shunga haligi nimani bahona qilib üstü yumşah buladım ikin, astı yumşah buladım ikin deyip hati yazıp diyor, hati yazdım o dediler. Kin keşke peyit işimden kin üge kesem otam doğru o zahanada közü cikkatul hayoş meni üydeyem sabır kılalmazdan doğru o zahanada kütü oturuptu. Kesem tabassum kılıp bağrıge basıp oğlum hicalet bulma bo'ldi, kechirdim deb hali ota shunaqa farzandga nima qildi-yu. Endi anu sen sinamoqchi bo'lgan masalaga kelsak, uni sen sinamay qo'yaver. Men senga aytib berib qo'ya qolaman. Men seni go'dakligingda buni sinab bo'lganman. Ya'ni shu otalar, onalar farzandni oyog'ini necha bor o'par ekanda, Xudo menga ham shu farzand berdi, Xudoga shukr deb peshanasidan oyog'idan o'pib, onalar xonani sasitib, axlat qilib, siyib shunaqa qilib yorgan vaqtimizda xonamni sasitib yordi demasdan, yo o'zi burnini jiymasdan Allohga shukr qilib, xursand bo'lib, malollanmasdan shuni isini isketgan Xudoga shukr deb shu ahlatimizni tozalab, bizni hamma yo'g'imizni poklab, shunaqangi bir g'amxo'rlik qilib katta qilar ekanda. Biz endi katta bo'lib qolganimizdan keyin, qo'limizdan ish kelib, sal pul topib qolganimizdan keyin otamizni, inamizni ahli kaltalikda ayiblab, ko'p narsaga ahli yetmaydi bularni, cholik kampirdi deb o'zimizcha imorat qilib o'qvori bo'g'vorgimiz kelib qolar ekanda. Otamizga aytgan gapi, inamizga aytgan gapi yoqmay qolib, o'zimga qo'yib qo'yaversa nima ekan deb qolar ekanmizda. Shu juda katta xato ekan birodarlar. Ular ichida ha nodon bola deb indamasdan mayli deb turaverar ekanda. O'shaning uchun birodarlar, shu ota-ona g'animat. Mana shu yaqinda bir yigitam, shu ibodatli namozxon yigit, onalarini olib umraga borib keldilar. U yigitam nihoyatda yig'lab bechora xursand bo'lib shu onani olib borish. Hammamiz onalarimiz bor, alhamdulillah. Ko'plarimiz bu mana shu Xudoning ne'matidan hozircha mahrummizda. Allohdan so'rab, shu avval shunga munosib bo'lish uchun shu uyimizda, hayotimizda ularni g'animat bilib, xizmatini qo'limizdan kelganicha qilib, Alloh taologa duo qilib, Parvardigor, shu onamni rozi qilishdi, otamni rozi qilishdi nasib qilgin. Bularni olib
şu hacılarga obarıştı menge hem nasip kıyın deyip Allah'dan sorup dursak Allah da Allah'ın hazinesi kemiği miydi? O da rızkımızı koşup koysa kütmegen peytimizde bu işler bu getip kalırlar. Allah da Allah şunun için hammamızga hem bana şimdi uluğ bahtlar nasip kısın. Bana şu hanadonga kelgan her bir insan borganlar qayta borishimiz, bormaganlar diyem Xudoning uyini ko'rib, baytini tavob qilish baxtini Alloh taolo bersin. Ota-onasi hayotlar ularda xizmatini qilib, shu ulug' ibodatlarga ham olib borib xizmatlarini qilish baxtini Alloh taolo o'zi nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.